Yo, what's up, bo'lasizlarga salom. Bugun biz ролевой o'ynaymiz. Qani bola, ketdi. Bularni men ancha yurganman. Bola, yo, what's up, bola. Ana endi balkim yutqazaman, balkim yutaman. Endigina ochganman. Mana bu mening anavim, botim. Mana shundan ролевой tortaman. Mana shu orqali tortsam bo'ladi. Qanday ketdi. To'g'ri bola, mana shu ролевой mod, lekin mod desam o'ynab bo'ladi. Блин. Uh, блин. Uh, блин. Orqamdan solmanglar. Orqamdan solmanglar, nima qilsanglar ham orqamdan solmanglar. Iltimos, orqamdan solmanglar. Voy jo'rat. Ko'rdimi? What's up, bola? Sizlar bilan ko'rishmaganimizga ham ancha bo'lib ketdi. Bugun men uchinchida yetib borsam kerak, har kun birinchida yetib borardim. Nega men bugun uchinchida yetib borishim kerak? Ikkinchida yetib boraman. Balkim. Balkim birda. Kimdir duo qilsa, birda yetib borardim. Qolsa endi birda yetib borishga harakat qilib ko'ramiz. Do'stlar, qanunda ketdi. Aytdim-ku, ikkiga yoki birga o'taman deb. Bular so'qmanglar. Orqamdan so'qmanglar. Tekis yo'lda yurishga harakat qiling. Yo, what's up? Drift qilib kirib ko'ramiz. Demi. Dahshat o'yin ketdi. Bo'la, yana bir bor o'ynaymiz. Bunaqada Umidjon 173 ning mashinasida bir o'ynab ko'raylikchi. Agarda buning mashinasi agarda yutadigan tez yursa, no, mayli. No, lekin Umidni mashinasi unchalik tez yurmasa kerak. Ну, bola unaqa ketdi. Umidni mashinasi ko'kka kirilgan. Sekin yurishiga o'sha. Bola, noto'g'ri tushunmanglar. Bola, tezlashtirgichni ololmay qoldim. To'xtab tur. 3 kishi qoldingmi? Butunlayga hammasi chiqib ketsa, 4 kishi ketdi. Qandaysiga? Respekt, respekt. 3 kishi. To'qmanglar, insof bilan. 4. Nima bo'lyapti? Bug bo'lyaptimi yo men kallam ayniyaptimi? Bo'lyapti. O'zim tushunmanmi? Yo mani kallam tentak bo'lyapti yoki bu tushunmayman shunga. Ana qaytib oldim. Men birda yuribman axir. Bug bo'lyapti do'stlar. Qaranglar, bug. Voy, cheterlardan qo'rqish kerak. Unaqada yana bir marta o'ynab ko'raylikchi. Bu safar o'zimiz ham mashinada o'ynaymiz. Bitta mashinasini ko'rdik, haqiqiy bug mashina ekan. Bu o'yinda faqat ролевой o'ynaymizmi? Ha, to'g'ri, faqat ролевой o'ynaymiz. Bunisi kechasi bo'ladi. Qanunda let's go. Bo'la. Bugungi videomiz qiziqarli chiqadi degan umiddaman. Jimmy boshladik. One, один, два, три, погнали! Qani, let's go, bola. Qo'llab-quvvatlab, like va kommentlarda, komment deb, kommentim o'chirilgan-ku. Like va obunani bosib tashlanglar. Yat, сука, сука. Бля, maraz. Baribir bittangni oshib ketaman. Ko'rasanlar manda. Bitta yaxshi o'ynolmaysan, ну. Ну, прям o'zingcha o'ynashasan man bilan. Ну, прям o'zidan yaxshi o'ynamaysizlar. Ikkisi hammani ko'tini yoraman. Hammani ko'tingni ko'raman man. Сука. Сука, блядь, сука. Yana баг bo'lyapti, man deyman. Nima bo'lyapti? Nega men birinchi marta 6-o'rinda tushib qoldim? Men birinchi marta 6-o'ringa. Men umuman 6-o'ringa, hayotimda umuman 6-o'ringa tushmaganman. Birinchi marta tasavvurdan boshqacha tushyapti 6-o'ringa. Umuman lekin tushmagandim 6-o'ringa. Faqat 2, 1, 3. Yuraveraychi gapirmasdan. Mana misol pastga o'rgan bo'lsam kerak. Gapiraver. Topdimmi? Topolmagan bo'lsam uzr. Bular kulgili bo'ldi. Men uchun kulgili, sizlar uchun qiziq. Iltimos, like va подписка tashlab qo'yinglar. Keyin safar yutamiz degan umiddaman. Sizlardan iltimos va unaqa iltimos shu endi bo'ladigan darajada iltimos. Like va kommentda shiq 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 qilib bosib tashlanglar. Men bosinglar, bosinglar, bosinglar. Bosinglar like va kommentni yorib tashlanglar. Biz mana shu yozgacha 100 ta qilishimiz kerak axir. Let's go, bola.